اولم شما به جای برادر ما بودین دیگه، حالی هم به جای برادر ما. امی هیچ سلام بگوین، امی علما را، قماندانا را، کلش اینم قدر تشویش نکنید. یک تار موی شما را به کشور پاکستان نمیتیم. خیرت امینا بیا برو. ما گفتم در مهمانخانه هم شبرغان پر است، من چو پاکستان لعنمتن هیچ قطزنا هرگز کنار نمی bilaman da uni planini. Shundoq qilib bextdan ko'taradi, sora bir kirib olsa ichkariga. Xo'p, gaplar ko'p. Men bularni bilib aytaman. Ishonmanglar bunga, ishonmanglar bunga. Bunga ishonib darbadar bo'ldik. Bizlarda bosh qo'ymadi. Bilasizlarmi? Bu nechtalar jamiyat bilan deydi, junbishni urshi deydi. Ko'toh fikrlar, uzoqni o'ylamayotganlar. Ustoz sohib Rabbonini shu menga Habib Qays telefon qildi. Shu kalakopim va zirim qo'yilgandi. Shu bir 5 daqiqa o'tmadi, yetib bordim. Meni yuragim qo'yaydi. Shu bir zaxmi bo'lib qo'yolmasa ojil chiqaray buradan. Menga ko'plar zang urdi. Bu qandoq yaror do'stim orada ikkitasi intihor. Ay, men aytdim ikkita intihorga javob aytolmaysan, do'stim bo'laman. Shu bordim. Bu Omir sohib Mas'ud. Bu nima deyay, bu Davud, bu nima, bu bechora Mutalib, shu birodarlar, ay qaysini aytay, bilasizlar, shu duoya millat Xudovonni o'zi, Xudovond aytadi deydi, to Xudovond amr qilmasa daraxtdan bal tushmaydi. Shu duoy mardim, shu sadoqatim, shu saxovatim bo'lmasa meni ham g'oh ko'tarib qo'yveraydi bular. Qandoq do'stlik bilan ustozni ko'tarib, qanday do'stlik? Xo'p, birodar, men jamiyat birodarlardan ko'ra yaxshi tushunaman. U nima bizani kallalar o't ketdi. Bo'lib to'xtata yerda birga bo'lgan pillada bir nechtalar tojik o'zbek deydi. Jami shu o'tib ketgan 25 yillik tajriba talx bas bizlar. Jamiyati junbush bo'lib nima desa urib ketdi? Ha, urdik bir-bir oldi. Omir sohib Mas'ud Solaydan naridan kelaydi, muloqotimiz bordi kavda. Men Solaydan Xinjondan chiqib men boraydim, shu Solayni shamoli o'sha yerda o'toqlar bor, o'sha yerda muloqot qilamiz. Begi sohib ketgan, Omir sohibni olib ketaman o'tadi. Men keldim shu nima deydilar o'sha Guloyni puli so'qdi, nima bor deydi. Ha, bir oti bor. Chormag'zakmi nima? Ha, o'sha yerdan shu yenibdi tosh, yenibdi tosh. Ha, bachalar toshlarni oling, muhtaram ham past shu aytdi, o'zin o'talmaydi. Buni qandoq qilib bir soat qoldim, men o'tdim oradan. Shu bachalar toshni oqib olib taylatgan vaqtda men nima dedim? Oh, dedim, qancha ishtiboy katta bo'ldi. Bu Omir sohibdan kavku bir ekan o'zi dedim. Dushmanimiz mushtarak ekan dedim. Shu tolib endi dedim, bu nima bir-birovga to'pchi otibmiz, bam taylabmiz. Vaqa men bam taylab, baq Omir. Bu bir katta ishtibo ekan dedim shunda o'z oldim. Sonra bordim shu nima Amirtoy Basit bilan qahramoni milliy Afg'oniston bilan Begitoy bo'ldi ekan. Men kechroq keldim. Men aytdim, Amirtoy میبخشین dedim. شما منتظرم ماندین dedim. ما دم راه dedim. Sanga ziyod portiniki bilasizlar. Ha, sanga ziyod rexta بود. Sangora isikada ami to'pchi xo'rda بود, bam xo'rda بود. ما aytdim, aminja ami tur guptim. Chi.